Mana Azizjon jo'ralarni chaqirib Ne o'tkazganlaring? Tashlik qilib beryapti. Sana Mana bu Umidjon. Mana bu Ota soqol. Nega qora qo'sh? Mana bu tanib olinglar. Shashlipas. Azizjon o'z qo'llari bilan shashlik qilib beryapti. Laximni qara, laximni qara. Jo'ra, bu jo'ramni chiroyliligini qara desan. Oppoqqinaligini qara jo'ramni. Ana ko'mir shuvarib ketdimi? Hı? Betimni ko'mir shuvarib ketganmi? Ha, olib keldim, haqiqatan qorayib ketgan. Ha, kumush bo'lgan. San rosa oppoq qilasan. O'tmasdan bundan ham qora qilaman. Bilinmay, bilinmaydi deydi, sho'ra betiga, bilasan? Mana o'ta tandirda non yopyapti. Yo'q, tayyor Bo'richa tayyor bo'lib qoldi. Tashlamonda bu. Qo'rqitmasin. Ha, tilaklaringni bildir, jo'ra. Jo'ra Chimchi chaqmaydi-da. hamma Mana. ishiga rivoj. Men bu yerda gap aytdim. Inshaalloh bitta niyatim, faqat yoshimiz o'tdimi, bu dunyoda mana shunday jannatlarda shashlik qilib o'tirish nasib etsa. Faqat do'zaxni ko'rmayman. Amin. Ha, man faqat endi hozir bunaqa paytda sizlarga boylik, pul tilamayman, faqat jannat, to'g'risi. Eng katta boylik Ha, shu. mana shuni so'rayman. Chunki boshqa narsa so'ramayman. Qolgan Allohdan qolganini beradi inshaalloh. Ana endi otajon. Mana 20 yil, 30 yildan keyin mayli, mayli. 40 yildan keyin Hamma boshqa narsaga. mana shunday o'tirib yana shashlik qilib o'tirish nasib qilsa hammamizga. Amin. Amin. So'ppa sog' salomatda, invalid stolga Azizjon, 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 Azizjon. Sen ham shunday qilib qilasan. Azizjon, Azizjon, sizga gap. Men bitta niyat qildim, boya Umidga aytdim. Agar mana Xudo ishimni rivojini berib yaxshi qilsam, ha men umraga boraman o'zim. Biz nima qilamiz? Amin, amin, niyatingga yet. Sallab puling putinga bosib turaver. Men olib boraman. Jurat, ma Jurat gapir. Shu yerda jo'ralarimiz, boshqa jo'ralarimiz sinf hamma omadini bersin. Shu ajuram aytgandan 1-2 yilda, ko'pi bilan 2 yilda hammamiz sinf bilan umra bo'lish nasib qilsin hammamizga. Amin. Gruppa ber. Hammamiz omadimiz yo'q. Shunday. Man bu man endi bitta gapda. Man shu yerda hammalaring gaplaringga qo'shilaman. Norveg yuramiz ham bu yerda hali yo'q sostavimizda. O'sha inom deyamda, inom, inom, inom. Hech qaysini istamading, kutlanmay turibman. Nima? Ataylab Inom. Inom jo'ramchi man gapiraman. Xudo xohlasa jo'ram prezident bo'ladi. Prezident bo'lgandan keyin nima qilamiz? O'zim baliq qilaman. Eshikni bir tepib kiraveramiz, ha? Qamatib yuboraman dedi-ku. Yo, man vertolyotda kelish niyatim uyga. Ha, hammalaring niyatlaringga Qamoqdan yetdinglar. chiqdimi? Tavba qil, tavba qil. Bunday gap.